Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi kanalimiz bilan Qo'shko'pir nerada bir? Ata? Xanabad. Qo'shko'pir Xanabatang, Qo'shko'pir Xanabatangni 35 kilovatli mega kotelimizni yuqoridan ham pastdan olgan kotelni olib keldik. O'tibdina bo'lmagan, bu 4 listdan yasalgan. Buni zakazi bir oy oldin bermadingiz, bilang, bir oyda o'tdi. O'tdi, yana bu egasi banda, yana videoga tushibman dedi, yana qo'shnisini tushiratimiz yana. Otasi man. Ha, bo'ldi, otasi ekan, otasi. Tabii. Bo'ldi. Chiqadi. Yana buni qopqoqlari yana 3 qat etib ishlangan, yana qarang. Bunda 4 qati yana olinib yana qilinadi. Bunda seni yuqorida faqat o'tin bilan yonadi. Desangiz, pastdan qarang. Yana. Eshiklar tez ochilib yopiladi yana. Eshiklarni ko'p odam yana bo'lmaydi. Болтка yaxshi deb turadi. Endi kimning fikri kim inchik yoqadi bilmadim, lekin biz shunday qilib qo'yamiz hamisha. Yana. Yana qisiladi. Yana. Yana. Ishlatib ishlaydi bu. Tez ochilib yopiladi-da. Yana bular ham болтка emas, bular регулировка bo'ladi-da bular. Shuncha atilgan bu, ishara болтка yana. Yana. Ko'radigan bo'lsangiz yana. Ne qiladi? Bu ham yana. Tez ochilib yopiladi yana. To'rtlik listdan yasaldi bu yana. Mendan tashida qo'yilgan, bu ham yana 3 qat etib uzalingan. Yani buni listlar ham qalin listlardan yana обшивка bo'lgan. Обшивка bo'lmagan, lekin nani o'zi, kotelni o'zi to'rtlik listda yasalgan buni. Hamma yeri, ichi desh hamma yeri to'rtlik listda yasalgan. Kotelni o'zi 350 kilo chiqadi. Ha. Kotelni pulina keladigan bo'lsak, 10 million 200 ming so'm tayyor bo'ldi bu. 10 million 200 ming so'm доставка si bilan shuni ichini yetkazib keldik. Mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol shu pastdagi nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa yetkazib beramiz. Sog' salomat bo'lasizlar. Obuna bo'lib qolish eslaringizdan chiqmasin.